Samarqandda o'tkazilgan 16-chi Verona Yevrosiyo iqtisodiy forumida Yevropa va Osiyoning yirik kompaniyalari, moliya institutlari vakillari mintaqalar o'rtasida savdo, tovar ayirboshlash hajmini oshirish, transport, logistika masalalari yuzasidan muloqot qildi. İki kun davom etgan forumda ishtirokchilar Yevrosiyo mintaqasida o'zaro savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada faollashtirishga urg'u qaratdi. Ushbu jarayonda O'zbekistonning o'rni nihoyatda muhim ekanligi e'tirof etildi. Katta Yevrosiyo iqtisodiy makoni o'zaro munosabatlarda butunlay yangi bosqichni talab etyapti. Xususan transport koridorida, logistikada ana shunday imkoniyatlarni biz izlashimiz kerak dedi ikki kun davom etgan forumda ishtirokchilar. Sessiyalarda yangi texnologik inqilobning mintaqa uchun yaratib berayotgan imkoniyat va qulayliklari, zamonaviy sharoitda xomashyo va muqobil energiya bozorlarini jadallashtirish, qishloq xo'jaligini rivojlantirish orqali oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalalari muhokama etildi. Ishtirokchilarning bu boradagi loyiha va takliflari tinglandi. Verona forumida qatnashyapmiz. Juda ham zo'r B2C uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Ikkita panelli sessiyada ham qatnashdik. Unaqa tadbirlar biz uchun juda ham samarali. Kompaniyaning o'zining taqdimoti ham o'tdi. Eksportchilar uchun yangi mexanizm ham ko'rsatdik. O'zbekiston tovarlarini sotishga yangi mexanizm qo'llanildi. Shuni hisobiga hozirgi eksportchilarimiz 3 kun ichida bizani 8 ta mamlakatimizda, ya'ni o'sha 8 ta ishlaydigan mamlakatimizda tovarini sota oladi. Afzalligi oldin unaqa sistema mexanizm bo'lmagan, juda ham qiziqdi. 5-chi odam bilan ko'rishdim. Kun oxirigacha ham hammasi bilan gaplashib, kelishib, yangi kelishuvlarga kelishamiz. E'tirof etish lozim, forumning mamlakatimizda investorlar uchun yaratilayotgan qulay biznes muhiti bilan tanishtirishdagi roli ayniqsa muhim bo'ldi. Mazkur tadbir O'zbekistonga investitsiyalarni jalb etish, shuningdek, uning xalqaro hamjamiyatda oshib borayotgan nufuzini yanada yuksaltirishda muhim qadam ekani ta'kidlandi. Per i dati di ieri siamo molto contenti perché abbiamo avuto più di un migliaio. Forum yakunlariga ko'ra bizdagi natijalar nihoyatda yaxshi. Tadbir yuqori darajada tashkillashtirilgan, ayniqsa davlatingiz rahbari tomonidan yo'llangan tabrikdan biz juda xursand bo'ldik. Shuningdek, Rossiya prezidenti ham forum ishtirokchilariga murojaat yo'lladi. O'zbekiston tomoni bizni juda chiroyli qarshi oldi. Italiyalik tadbirkorlarning mamlakatingizga bo'lgan qiziqishi juda katta. O'z o'rnida O'zbekistonda ham biz bilan hamkorlik qilishga bo'lgan intilish juda kuchli. Bu shunchaki aytilayotgan so'zlar emas. Bu tomonlar o'rtasidagi o'zaro aloqalarni yanada rivojlantirish uchun imkoniyatlar yetarli ekanini ko'rsatadi. Yakuniga yetgan forum muhim qarorlar o'zaro samarali kelishuvlar uchun qulay platforma vazifasini o'tadi deyish mumkin.